Opa, mana yana sizlar bilan Dalasik mobil haqidagi yangicha kontentlarimizni davom ettiramiz, videolarimizni. Va bu safar Dalasik mobilda qo'shilgan yangicha stadionlardan, yangicha dizayndagi stadionlardan biriga o'z stadionimizni aylantirib olamiz. Va buning uchun bizdan bor yo'g'i 1250 olmos sarflanar ekan, nariga pulga sotib olinadigan stadionlarni keyinroq sotib olamiz. Hozircha sizlar bilan yangicha dizayndagi bir stadionni ko'rib olamiz, qanday holatda bo'lishini. Hop, videomizni boshlab oldik. Ushbu akkaunt, ushbu oddiyroq akkauntga vyetnamlik do'stimiz tanga yig'ayotgan edi. Men unga ko'proq pul yuborgan edim tanga yig'ish uchun, lekin akkauntga o'zidan o'zi men telefonim kirganligi uchun tanga yig'ishni to'xtatib qo'yibdi. Shuning uchun bu safar faqatgina stadionning o'zini sotib olib video olmoqdaman. Agar oxirigacha tanga yig'ib berganida ko'proq ma'lumotli videolar olgan bo'lar edim. Ha, mayli. Hop. Mana endi stadionimizning bazalariga ham kirib oldik. Mana alohida stadionimiz ko'rinib turibdi bizda. Hop, bu yerga kirsak, custom stadionimiz nomi Dream FK Stadium va unga beriladigan bonuslar. Stadionimiz hozircha 85 ming o'rinli stadion ekan va bizga o'yindan so'ng 48 tangali bonuslar berilar ekan ushbu stadionda g'alabaga erishsak. Hop. Stadionimizni yana kuchaytirish imkoniyatimiz bor. Yo'q, 15 000 boshqa, mana o'zgarmoqda stadionlar. Hop, biz endi legendary menyusiga kirib olsak, stadionimiz mana bunday yangicha holatga o'tishi mumkin. Hozir bu Real Madrid stadioniga o'xshash stadion, 30 dollardan biroz oshiqroq narxda. Ushbu stadionni ham bir mijozimizga, obunachimizga sotib olib beradigan bo'ldim. iPhone telefonlarda ushbu stadionning narxi 30 dollar ko'rsatilmoqda ekan. Narigisining esa narxi 20 dollar ekan. Hozir bu oddiy stadion. Bu stadionda jami 90 ming o'rinli va o'yindan so'ng 51 tanga bonus berilar ekan. Narigi stadionga o'tib olamiz. Hop, mana bu stadion hozir menda 25 dollardan biroz oshiqroq narxda ko'rinmoqda. iPhone telefonlarda esa 20 dollar atrofida uni sotib olsa bo'lar ekan. Albatta, uni men sizlarga ham sotib olib berishim mumkin. O'sha o'zini puliga, ko'rsatayotgan puliga. Hop. Endi biz hozir sotib oladiganimiz mana bu stadion bo'ladi. O'yindan so'ng 51 tanga bonus berilishi mumkin bo'lgan stadion. Hoppa. Stadion mana ko'rinishi universal. Ajoyib tarzda yangicha ko'rinishdagi stadionimizni sotib oldik. Hozir endi stadionning holatlarini ko'rib olamiz. Wow, stadionning holati ajoyib. Ko'rinishlar, gap yo'q. Stadionning ichki muhiti-chi? Hozir qanday desam bo'lar ekan? Hop, mana maydondagi holat. Ushbu maydonning o'zini ham o'zgartirsak bo'la olar ekan. Dallas 25 da o'zi Dallas 20 turlarda ham o'zgartirayotgan edik. Hop. Ushbu stadion ham chiroyliroq ekan, maydon. Maydonni ham sotib olsak bo'laveradi. Bonuslar hech qanday o'zgarmas ekan, maydonni o'zgartirganimizdan so'ng. Mana ajoyib tarzda 1250 tanga va 100 1200 olmos hamda 100 tangani sarfladik. Stadionimiz mana Dallas 25 da ajoyib ko'rinishga kelib qoldi. Ushbu stadion o'yindan so'ng bizga 51 tanga bonuslar beradi. Narigi stadion esa pulga sotib olinadigan stadionlar esa biroz ko'proq bonuslar beradi bizga. Hop. Mana stadionimizni ham yangilab oldik. Bizdan jami 1250 olmos hamda 100 tanga sarflandi. Stadionimiz ajoyib holatga keldi. Endi stadionimizni, ushbu sotib olgan stadionimizni eski holatiga qaytarib ko'raman desam, eski holati ko'rinmayapti. Negadir? Eski holat demak, shu yangicha ko'rinishdagi stadionni sotib olganimizdan so'ng yo'qolib ketar ekan. Hop, mana bu 20 dollarlik stadion. Hozir 25 dollar ko'rsatmoqda, lekin iPhone telefonlarda 20 dollar ko'rsatadi. Ushbu stadion bu 30 dollarlikka qaraganda, kattaroq stadionga qaraganda biroz ko'rimsizroq ekan. Sizlarga maslahatim, sotib olmoqchi bo'lsangiz, mana shu eng yaxshi ko'rinishdagi stadionni sotib oling. Hop. Hozir bir mijozimizga, obunachimizga o'sha 30 dollar evaziga ushbu stadionni sotib olib bermoqchiman.
Hop. Birinchi avval iPhone telefonga ushbu o'sha akkauntni o'tkazib olamanda 30 dollarga, so'ngra sotib olib, keyin videoni davom ettiramiz. Mana hozirgina yangi obunachimizning stadionini sotib oldik. Endi 110 ming o'rindiqli, 110 ming sig'imli stadionni ko'rib olamiz sizlar bilan. Hop, stadion hozirning o'zidan ajoyib ko'rinmoqda. TLC25 dagi yaxshi qo'shilishlardan biri bo'ldi mana shu holat. O'yindan so'ng esa 62 tangali bonus berilar ekan. Endi stadionning dizayniga gap yo'q, ichki holatini ko'rib olamiz. Stadionning ichki holati ham juda ham ajoyib. Вообще zo'r ishlabdi TLC25 shu tomonlama. Hop. Bu stadion bizga o'yinning boshlarida ko'rinishlari chiroyli bo'lib, boshlanishi bizga o'sha tomonlama foyda beradi va o'yindan so'ng bizga ko'proq tanga bonus berilib, yana plus holat qo'shiladi. Ushbu stadionni sotib olish uchun o'sha aytganimdek 30 dollar saflandi. Sizlarga ham mabodo kerak bo'ladigan bo'lsa, shunday katta sig'imli stadion Telegramdan Ismoilov 0714 ga murojaat qilishingiz mumkin. Mening kartam Ismoil Bilhomjon chiqadi. Ba'zi bir mening nomimdan ish qiluvchi fikrlarga aldanib qolmang. Hozircha bugungi videoyimiz shulardan iborat bo'ldi. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda yangicha kontentlar bilan sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz.